Bu gapni faqat erkak kishi tushunadi. Qanaqa erkak? Yo'qchilikni boshidan o'tkazib tiklangan o'zini kuchi bilan. Yo'qchilikni boshidan o'tkazayotgan erkaklar tushunadi bu gapni. Hozir topayotgan pulingiz yaxshi emas, o'rtacha oylikka ishlayotgan bo'lishingiz mumkin. Hozir bu pul topayotganim bilan qachon unaqa uy olaman? Qachon unaqa zo'r mashinalar minaman? Ey do'stim, siz bu holatga hech qachon nolimang. Ha, uni miqdori qanchalik emasda. Siz sababini qilyapsizmi? Ishlab harakat qilyapsizmi oz bo'lsa ham? Allohga oson. Alloh xohlasa kambag'alni boy qiladi. Man hozir bir gap aytaman, siz inshaalloh deb yozib ketasiz, xo'pmi? Agar Alloh xohlasa bir kun kelib moliyaviy.